Yangi zaman gururları. Videonu boşlaşdan aldın. Important bir nechta narsani aytib qo'yishni lozim topdim. Men bu videoda ko'rsatiladigan odamlarni qallob deb atash niyatida yiroqman. Bu videoni ularning biznes uslubi va tashviq etadigan g'oyalarga qilingan tanqid sifatida ko'rishingizni xohlagan bo'lardim. Ularga nisbatan hech qanday adovatim yoki husumatim yo'q. Men ularning qalbida qanday maqsad borligini bila olmayman. Videoda tilga olinadigan kishilar o'z darslarini ezgu maqsadlar bilan boshlagan bo'lishi mumkin. Garchi ularning fikrlari qanchalik noto'g'ri tomonlarga burib yuborilgan bo'lsa-da, ushbu videoda qilinadigan da'volarning barchasini manbasi bilan ko'rsatib beraman. Shunday ekan, bu videoni zamonaviy qalbshunoslik fani va unga aloqador g'oyalarning tahlili va ularga nisbatan mening bildirgan xulosam sifatida talqin qilish mumkin. Meni pul ishlayotgan barchani tanqid qilyapti deb o'ylaydigan insonlar mening maqsadimni mutlaqo noto'g'ri tushunishibdi. Kanalimdagi postlarga e'tibor qilsangiz, pul ishlab topayotgan insonlarga hech qanday husumatim yo'qligini bilib olasiz. Biroq ular qanday qilib pul ishlayotgani meni qiziqtiradigan va o'ylantiradigan mavzu. Mening kurslarimda qatnashayotgan odamlar oilasini boqishmoq maqsadida pul ishlashni ko'zlagan insonlar bor. Yangi zaman qalbshunosligi butun xalq bo'ylab juda ham ommaviy tarzda kengayib ketdi va shaxsiy rivojlanishga oid kitoblarning ko'payishiga xizmat qildi. Bunga hissa qo'shganlar Napoleon Hill, Rhonda Byrne va men video davomida tahlil qiladigan boshqa odamlar hisoblanadi. Lekin ko'pchilik ushbu sanoatning orqasida biznesni va ishlab topilayotgan pullarni o'ylamaydi. Fikrimcha, bu pullar yaxshilikdan ko'ra ko'proq yomonlikka xizmat qiladi. Siz atrofingizdagi to'lqinlarni his eta olsangiz, doim to'lqinlarni o'zingizga chaqira olasiz. Bir ayol bor edi. U saratonga qarshi dori vositalarini olishdan bosh tortdi, chunki u sekret kitobiga ishongan edi. Bu videoda biz ushbu g'oyalarning ildizi ularning tashviqotchilari va ularning kengayishi yolg'on tasavvurlarga qanchalik katta o'rin yaratib berganligini tahlil qilib chiqamiz. Birgina video ichida butun boshli zamonaviy qalbshunoslik g'oyasini bayroq qilib olgan sanoat haqida tushuntirib berish ancha mushkul. Shunday ekan, ushbu sanoatning ba'zi yetakchilarini eslamay o'tishim ham mumkinligini tushuning. Lekin siz ularning bir-biriga qay tarzda o'xshashini bilib olishingiz kerak. Yirik bosqichdagi marketingchilar, qalloblar, shaxsiy rivojlanish mualliflaridan tortib, fanni niqob qilib olgan yolg'onchilargacha, ularning barchasida o'xshash tomonlar mavjud. Men esa aynan nima sababli yangi zamonaviy qalbshunoslik sohasi qalloblik usuliga aylangan deb hisoblashimni tushuntirib berishga harakat qilaman. Endi kitob xarid qilish uchun do'konga borish shart emas. Kitoblar o'zi uyingizga keladi. asahi.uz sizning internet do'koningiz. Hey, kuningiz qanday o'tyapti? Men ham yaxshiman. Men bugun ofisda ishlash haqida gapirib bermoqchiman. Ushbu klassik mashinaning afzalliklari: har doimgidan ko'ra arzon narxda. 30 daqiqa ichida qabul qilinasiz, kafolat beraman. Men o'shanda bildimki, eng qorong'i tunlardan keyin ham quyosh chiqar ekan. Buni juda ham ko'pchilik bilishi meni lol qoldirdi. Ular dunyo tarixidagi eng buyuk insonlar edi. Keyin sekret haqida biladigan tirik insonlarni qidirib boshladim. Tushunyapsizmi? Bilasizmi, sekret orqali istaganingizga erishishingiz mumkin. 2006-yilda Rhonda Byrne Secret, ya'ni Sir nomli filmini chiqardi. Bu film inson hayotini o'zgartirib yuborishi va'da qilindi. Bu kitobda kishilarga boylik, sog'lik va baxt ulashishga xizmat qiladigan gurular haqida gap ketadi. Ularning asosiy g'oyasi tortishish qonuni edi. Hayotingizga kirib kelayotgan barcha narsa aslida siz uni o'zingizga tortayotganingiz uchungina kelayotgan bo'ladi. Siz buni miyangizdagi tasavvur orqali amalga oshirasiz. Bu kinoda aytilishicha, kishi semizlik haqida o'ylagani uchun ortiqcha vaznga ega bo'lar ekan. Yaxshi daromad topolmaydi inson esa o'z o'y-xayollari bilan pul kelishini to'sib qo'ygan bo'lar ekan. Sekret bu tortishish qonunidir. Bu odamlarni o'ziga mahliyo qiladigan g'oya edi. Ushbu film 65 million dollar daromad keltirdi va keng ko'lamli madaniy ta'sir shakllantirdi. Bu haqida eshitdingizmi? Bu sekretdir. Bu haqida butun dunyo bo'ylab gapirishyapti. Do'stlarim menga sekret haqiqat ekanligini aytishardi.
Bu tanışım menga Sekret degan kitobni berdi va David, bu senga katta yordam beradi deb aytdi. Bu yerda yana bir narsani e'tiborga olish kerak. Aslida bu g'oya Ronda Bernining filmi chiqishidan ancha avval ham mavjud edi. Bernie esa uni yangi talqinda ko'rsatdi xolos. O'tmishga qarasangiz xuddi mana shu g'oyani targ'ib qilgan ko'plab guruhlarga duch kelasiz. Siz boy ish haqida o'ylashingiz bilan boylik sizni topib kelishini boshlaydi. Tortishish qonuni haqida oldinroq bilmaganimga afsusdaman. Tasavvuringizda nimani ko'ra olsangiz, uni qo'lingiz bilan ham ushlay olasiz. Millioner bo'lishni o'ylang. Ruhingiz kuchidan foydalanib, 7 qadam orqali tortishish qonuni hosil qilish. Mana shu yerda ushbu sanoatning birinchi qadamini ko'rishingiz mumkin. Bu zaif kishilardan iborat auditoriyaga murojaat qilishdir. Moliyaviy jihatdan qiynalayotganlar, ishqiy munosabatlarida muammoga duch kelayotganlar, kasallikdan qiynalayotganlar ular uchun yaxshi o'lja bo'la olishadi. Ehtimol siz savollaringizga javob qilayotgandirsiz. Ushbu tortishish qonuni barcha savollaringizga javob beradigandek tuyuladi. Uning javobi oddiy ammo jozibali. Dar haqiqat hayotda xohlagan narsangizga erisha olasiz. Miyangizdan nima hosil qilsangiz, o'sha narsani qo'lingizga ushlay olasiz. Sizga 24 soat ichida pulni o'zingizga chiqarishning 3ta yo'lini o'rgatamiz. Sevgan insoningizni qaytishini istaysizmi? Unda siz tortishish qonunidan foydalanishingiz kerak. Umidsiz va ojiz holatga tushgan bo'lsangiz, tanqidiy fikrlash qobiliyatingiz susayadi. Hissiyotlaringiz aqlingizni to'sib qo'yadi. Aynan shunday vaziyatda turganingizda sizga Sekret kabi hayotni osonlik bilan o'zgartirish uslubi taklif qilinsa, siz uning haqiqat ekanligiga ishonishingiz tayin. Bunday vaziyatda sizni ayblash qiyin. Lekin bir narsani tushunish kerak. Tortirish qonuni ulkan bir tizimning bir bo'g'ini xolos. Rondaning ushbu g'oyalardagi xatoliklarini tushunish uchun ushbu g'oyalarning kelib chiqish ildizlariga nazar solishingizga to'g'ri keladi. Mana shu nuqtada uning kelib chiqishi va bugungi gurularga qanday ta'sir qilganligi yaqqol tushunish mumkin bo'ladi. Yangicha qarash harakati asosida bir nechta g'oyalar yotadi. Unga ko'ra, biz va boshqa barcha mavjudotlar aslini olganda yaratgan bilan birmiz. Yoki hech bo'lmaganda barchamizda ma'lum bir miqdorda iqtidor mavjud. Ijobiy fikrlash orqali moddiy narsalarni o'zingizga chaqirib olishingiz mumkin. Bunday qarashlarning kelib chiqishi Phineas Parkus Kumbi ismli tarixiy shaxsga borib taqaladi. U soatsoz bo'lib 1802-yilda Amerikada tug'ilgan. Kumbi insonlarni kasalliklardan xalos etish uchun miyadan foydalanish borasidagi fikrlarga qiziqib qoladi. Uning o'zi shu kabi davolanish vositalaridan foydalanib, tuberkulyozdan xalos bo'lganligi aytiladi. Uning falsafasi yangi qarashlar uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Kumbidan ilhomlangan ko'plab yozuvchi va faylasuflar uning metodlarini targ'ib qilib, uni yangidan yangi talqinlarini o'ylab topishadi. O'sha vaqtlarda miyaning kasallikni davolash xususiyatigina urg'u berilardi. Bu g'oya asosan intuitsiya, hissiyotlar va hazilomiz isbotlarga urg'u berar, ilmiy tajribaviy isbotlarga esa e'tibor qaratmas edi. Lekin 20-asrga kelib, yangicha qarash shakllari kengayib, boylikka erishish usullarini ham o'z ichiga ola boshladi. Ushbu g'oya ajoyib tuyuladi. Unga ko'ra, agar fikrlarimiz orqali moddiy dunyoga o'zgartirish kirita olsak, demak, fikrlar orqali boylikni chiqarish imkoniyatiga ham egamiz. Shundan so'ng maydonga Napoleon Hill ismli kishi kirib keladi va o'zining Muvaffaqiyat qonuni nomli ilk kitobini chop etadi. 10 yildan so'ng esa o'zining bestseller asari hisoblanmish O'yla va boy bo'l asarini nashrdan chiqaradi. Shu paytgacha yangicha qarash g'oyalarining mualliflarining maqsadi nima ekanligini tushunib bo'lmas edi. Ularning asarlaridagi g'oyalar mantiqiy xatoliklar bilan to'lib edi. Ularning ba'zilarini oldingi videolarimda tahlil qilib o'tgan edim. Boshqalari haqida esa endi aytib beramiz. Lekin Napoleon Hill davridan boshlab yaxshilab e'tibor bilan kuzatadigan bo'lsak, yaxshi maqsadlar va odamlarni shu tushirish o'zaro aralashib ketganligining guvohi bo'lamiz. Chunki Hill yangicha qarash harakatiga nihoyatda katta ta'sir ko'rsatadi va tortishish qonuni va shunga o'xshash g'oyalarni targ'ib qiluvchilar yetishib chiqa boshladi. U o'z kitobining savdosini katta miqyosda kengaytirdi va biznes, shaxsiy rivojlanish kabi mavzulardagi kitoblar qatorining oldidan joy olishni ta'minladi. Bir narsaga aminman. Agar siz Hillning ushbu kitobi haqida eshitmagan bo'lsangiz, unda albatta qaysidir bir do'stingiz eshitgan bo'lib chiqadi. Biroq savol shundaki, biz aslida Napoleon Hill haqida qanchalik ma'lumotga egamiz? Chunki faktlarga yaxshilab e'tibor beradigan bo'lsak, uning yangicha dunyoqarashini targ'ib qiluvchi gurular orasida obro'si soxta ma'lumotlar asosiga qurilganligiga guvoh bo'lamiz. Hillning haqiqiy tarixi esa muvaffaqiyatsizlikka uchragan biznes qalloblik va haddan ziyod bo'rttirib yuborilgan yutuqlar.
so'zlardan iborat. Yangicha dunyo qarashini o'yla va boy bo'l kitobining aksadosi deb aytishimiz mumkin. Ayniqsa boylikka erishish masalasida aytiladigan o'y va xohishlarimizning real daromadga aylanish haqidagi gaplar bunga yaqqol misol bo'ladi. Hill hattoki o'y fikrlari orqali quloqqa eshitmaydigan insonlarni tuzatishganlar haqidagi misollarni ham keltiradi. Shu yo'l orqali tuzalganlar orasida uning o'g'illari ham bor edi. Napoleon Hillning aytishicha, o'sha davrning eng boy odamlardan biri bo'lmish Andrew Carnegie bilan uchrashgach, bu kitobni yozishga tushgan ekan. O'shanda Carnegie Hillga eng muvaffaqiyatli biznesmenlar bilan suhbatlashib, ularning muvaffaqiyat sirlarini o'rganish vazifasini topshirgan ekan. Lekin bu haqida real faktlarni qidirib ko'ring va Hill o'z kitoblarida o'zini tasvirlangani kabi yoki muxlislari uni ta'riflagani kabi bo'lmaganligini bilib olasiz. O'yla va boy bo'l asarining nashr etilishidan 30 yil oldin, 1907-yilda Hill Mobil Alabama shahrida o'zining kompaniyasini ochadi. Bir yil o'tib, Pensacola jurnali Hillning kompaniyasi bankrot yoqasiga kelganligini va qaloblikda ayblanib, sudga berilgani haqida yozadi. Ma'lum bo'lishicha, Hill mahsulotlarini kreditga sotib olishdan oldin, ularni arzonroq narxdan naqd pulga sotib yuborishga kelishib qo'ygan. Kredit beruvchi banklar va boshqa bizneslar uning qalobliklarini sekinlik bilan tushunib yeta boshlashadi va 19-sentyabrda Hill hukumatdagilardan qochib ketadi. Mana shu orada u Andrew Carnegie bilan suhbatlashganiga da'vo qiladi. Lekin Andrew Carnegie'ning tarjimai holini yozgan kishining aytishicha, Carnegie va Hillning uchrashgani tasdiqlovchi hech qanday dalil mavjud emas ekan. 1909-yilda Hill Washingtonda avtomobil kollejini ochadi. Bu kollej o'quvchilarni mashina ishlab chiqarishga o'rgatishga ixtisoslashgan edi. Aslida esa, bu kollej mashina ishlab chiqarish uchun tekin ishchi kuchidan foydalanish va tayyor mashinalarni sotish maqsadida barpo etilgan edi. 1912-yil aprelda Mort Volt jurnali Hillning kollejini firibgarlik usuli ekanligini va har qanday aqlli odam uchun bu kollej masxaraomuz bo'lib tuyulishi haqida yozdi. Unda Hillning kollejni amalga oshirishga da'vo qilayotgan narsalar ro'yxati keltirilgan edi. Shuningdek, kollejda boshqa talabani kollejga chaqirgan har bir talabaga 3 dollardan pul berishga va'da qilingan edi. Bu tarzda multibosqichdagi marketingni bugungi kunda juda ko'p uchratamiz. Va nihoyat 1912-yilda kollej tugatildi, lekin Hill mashhurlikka erishish uchun harakat qilishdan to'xtab qolmagan edi. 1915-yilda Hill George Washington nomidagi reklama institutini ochdi. Institutda muvaffaqiyat va o'z-o'ziga ishonishga erishish haqida o'rgatilish aytildi. 3 yildan so'ng Hillning hibsga olinishi uchun 2 orden berildi. U sarmoyadorlarni qalloblikdan asrash borasidagi qonunlarni buzganlikda ayblandi. Ko'rib turganingizdek, Hill 100 ming dollar kapitalga ega kollejni tashkil etdi va asosan o'zining talabalaridan iborat bo'lgan sarmoyadorlarga aksiyalarini sotishga urindi. Ammo kollejga tegishli manbalar 1200 dollarga arzirdi xolos. 100 ming dollar esa yolg'on bo'lib chiqdi. Shundan so'ng kollej tugatildi. Albatta, bu o'rinda nima deb qarshi chiqishingiz mumkinligini tushunaman. Napoleonning kitobi rostdan ham foydali. Mening o'zim ham undan foyda topganman. Nima uchun yozuvchining o'tmishi firibgarliklarga to'la ekanligiga e'tibor qilishim kerak ekan, dersiz. Lekin hamma gap ham shunda. Agar siz aqlli firibgar bo'lsangiz, unda ozgina bo'lsa ham haqiqatni aytishingiz kerak bo'ladi. Bu strategiya juda oddiy, ammo nihoyatda samarali. O'ljangizga ozgina haqiqatni ayting va unga qo'shib ashaddiy g'oyalarni, yolg'on yashiq gap-so'zlarni ham o'qiting. Shu yo'lda o'ljangizning ishonchiga kirib olasiz va u endi haqiqat bilan yolg'onning farqiga bora olmay qoladi. Yangicha qarash tarafdorlari doim shu usuldan foydalanadi. Ijobiy fikrlash bugungi kunga kelib, kundan kunga ruhan sog'lomlashib borish vositasi emas, balki haqiqiy moddiy narsalarni o'zingizga chaqirish uchun ishlatiladigan. Bunday qarashlarga ko'ra, kasallikni shunchaki fikrlash kuchi orqali tuzatish mumkin. O'ylab ko'ringchi, qanchadan-qancha odamlar Napoleon Hillning fikrlarini o'qib, unga mubtalo bo'lib qolgan ekan. Minglab-millionlab odamlar, ammo ularning nechtasi tasavvurlarida shakllantira olgan muvaffaqiyatga real hayotda ham erisha olishgan ekan. Ko'pchiligi bunga erisha olmagan deb o'ylayman. Xo'sh, nima uchun? Chunki moliyaviy muvaffaqiyatni sizni o'ylash qobiliyatingiz va boylikni tasavvur qila olishingiz bilan belgilab bo'lmaydi. Hattoki Hill kitobida tavsiya qilgan kabi tasavvurdan so'ng harakat qilishga o'tsangiz ham, bu sizning moliyaviy muvaffaqiyatga erishishingizning kafolat bo'la olmaydi. Harakat qilsangiz, daromad topishingiz ehtimoli oshadi. Ammo ularning qarashlari qonun deb aytiladigan bo'lsa, har doim ish berishi kerak. Qonunning ma'nosi ham shu. Biroq afsuski, yangicha qarash borasidagi g'oyalarni ilmiy jihatdan inkor qilishning iloji yo'q, chunki fikrlarni va hissiyotlarni o'chashning iloji yo'q. Ularning tortishish kuchini ham o'lcha bo'lmaydi. Hamma gap ham shunda. Tushunyapsizmi? Ularning foydasiga ishlaydigan narsa ham shu. Ular har doim suvdan quruq chiqib olishadi. Har qanday inson tortishish qonuni mavzusida biron dastur yaratish yoki kitob yozishi mumkin. Ular ojiz va yordamga muhtoj mijozlarni jalb qiluvchi reklamalar tarqatishi mumkin. Hammasidan ham yaxshisi shuki, agar ular o'rgatgan uslub ishlamasa, ularning o'zini aybdor qilib bo'lmaydi. Har doim kaltak sizning boshingizda sinadi. Siz yetarlicha ishonmasangiz,
yeterlichi ijobiy fikrlamagansiz, yeterlichi sabr qila olmagansiz kabi gap-so'zlar bilan ayblanasiz. Kitobning narxi uncha ham qimmat emas. Kitobga bir necha dollar sarflab, undan yaxshigina foyda topsangiz, unda buning hech qanday ziyoni yo'q. Kitob esa bu pulga arziydi deb o'ylash mumkin. Lekin aytilgan kitobning orqasida turgan mablag' bor yoki bir necha dollar emasligini bilganingizda nima qilgan bo'lardingiz? Sekretni yoki muvaffaqiyatning boshqa bir kafolatini kattaroq narxda sotayotgan kishiga duch kelsangiz, nima qilgan bo'lardingiz? Yangi dunyoqarash shakllari odamlarni ilhomlantirib, shaxsiy rivojlanish kitoblarining keng tarqalishiga hissa qo'shishda davom etar ekan, Napoleon Hillning kitobi ko'pchilikka ta'sir ko'rsatishdan to'xtab qolmaydi. Bu mavzuda gap ketar ekan, ikki kishini ta'kidlamashimizga to'g'ri keladi. Jerry va Esther Hicks. Biz Abrahamni chaqirishingizni xohlaymiz. Ko'p. Bu ko'p vaqt olmaydi. Bu yerga tashrif buyurish imkoniyatiga ega bo'lganimdan xursandman. Esther Hicks Abraham nomli farishta yoki farishtalar jamoasi bilan muloqot qila olishiga da'vo qiladi. U odamlarning o'zining seminarlarga qatnashish uchun ulardan yuzlab dollar pul so'raydi. Xayrli tong. Xayrli tong. Seminar paytida guruh a'zolari Estherga savol berishlari mumkin. Aniqrog'i, ular Abraham farishtalaridan savol so'raydi. Salom. Siz bilan qayta uchrashganimdan xursandman. Sizga ham rahmat, Esther. Jerry esa chekkada o'tirib, o'zlarining keyingi kitoblarini yozish uchun manba to'playdi. Keyingi yozilayotgan kitobda insonlarning hayotida sodir bo'luvchi 33 ta voqea haqida hikoya qilinadi. Esther ham, Jerry ham, Abraham farishtalarining o'g'itlariga asoslangan kitoblar yozishgan. Kitoblarning barchasi Jerry va Abraham o'rtasidagi suhbatlardan tashkil topgan. Unda Abraham hayotdagi eng muhim savollarga javob beradi. Esther tortishish qonunining asosiy manbasi mana shu farishtalardir deya da'vo qiladi. Darhaqiqat, ushbu jamiyatdagilar Ronda Berning filmi Abraham farishtalari ta'limotidan olingan deb hisoblashadi. Shuningdek, Estherning obro'si ham baland va uning fikrlari original manba sifatida talqin etiladi. Demak, bu shaxsni muhokama qilsak arziydi, chunki uni yaqindan kuzatar ekanmiz, uning asosiy fikrlari yangicha dunyoqarash ma'lumotlardan o'rganganlarimiz bilan deyarli bir xil ekanligiga guvoh bo'lamiz. Esterning ishlaridan shubhalanish uchun uning rostdan ham farishtalar bilan gaplashayotgani yoki gaplashmayotganini bilishga urinishning hojati yo'q. Uning kitoblari va qarashlaridagi ziddiyatlar va muammolar uning ishlariga nisbatan shubha bilan qarashga yetarli asos bo'lib xizmat qiladi. Esterning tortishish qonuni haqidagi kitoblarining birida shunday bir asosiy g'oya mavjud. O'g'irlik qurboniga aylangan kishi ushbu jinoyatning sherigi hisoblanadi. Kitobdagi bo'limlarning birida Jerry shunday deydi: "Men o'g'irlarning o'g'irlikni istashlarini va uni o'ziga tortishini yaxshi tushunib turaman, lekin jinoyat qurbonlarining qanday qilib o'g'irlikni o'ziga tortishiga tushunmayman." Abraham farishtalari esa bunga qurbonlar ham o'g'irlar ham bir xil. Jinoyatchi ham qurbon ham ushbu voqeani sodir bo'lishiga xizmat qilgan kishilardir deya javob beradi. Agar siz farishtalarining bu tarzdagi javobi bir marta bo'lganda bo'lasangiz, adashasiz. Bu fikr kitobning turli bo'limlarda bir necha bor qaytariladi. Bu haqida yaxshilab o'ylab ko'ring. Qurbonni ayblash va jinoyatchini yetarli darajada ayblamaslik pozitsiyasi nimalarga yetaklagan bo'lardi? Yoki o'g'irlikning o'rniga qashshoq oilada tug'ilib, 5 yoshiga to'lmasdan turib, ochlikdan o'lgan bolakayning holati haqida tasavvur qilib ko'ring. Farishtalarning ta'limotiga ko'ra, bu bolalar o'z taqdirlarini yaratishga xizmat qilishgan. Lekin bu qarash faqat Abraham farishtalari ta'limotiga oid emas. Bu yangicha qarashlarning barchasiga xos tushuncha. Bunday dunyo qarash orqali jinoyatchilar o'z jinoyatlari uchun jazolanmasligi kerak, chunki ular qurbonlarning tortishish kuchi tufayli jinoyat sodir etgan deb aytish mumkin bo'ladi. Har qanday oqil inson bunday fikrlash tarzining qanchalik katta zarar keltirib chiqarishini yaxshigina tushunadi. Lekin biz bunday g'oyalarni tarqatuvchilar uchun bu tarzda fikrlash ayni muddao ekanligini tushunishimiz mumkin, chunki ularning ergashuvchilari orasidan kim boylik, sog'lik yoki boshqa orzularga erisha olmaganligini aytsa, ular bu bizning ta'limotimizning nuqsoni emas, aslini olganda bu kishining o'zining aybi bo'ladi deya javob qaytarishlari mumkin bo'ladi. Ular o'z sanoatini qancha kengaytirib, qancha ko'p kitob yozsa ham, har doim kimdir ularning qarashlarini tanqid qilib chiqqanida ularning bahonalari tayyor bo'ladi.
Bugungi tibbiyotga e'tibor qaratadigan bo'lsak, biz doktorlar va olimlarning odamlarni qo'rqitayotganiga duch kelamiz. Ular ba'zi kasalliklarning davosi yo'qligini aytib, bemorlarni dahshatga tushirishadi. Biz esa hech qanday davosiz kasallik mavjud emasligini bilamiz. Agar siz o'zingiz borishni istaydigan yo'l oldida turgan bo'lsangiz va shu yo'l bo'ylab yuradigan bo'lsangiz, xohlagan bir maqsadingizga erishasiz. Esther Hicks xuddi boshqa ko'plab zamonaviy ta'limotlarga o'xshab, bizning hislarimiz va o'ylarimiz kasalliklarni davolashga xizmat qilishiga da'vo qiladi. G'alati jihati shundaki, Esther'ning turmush o'rtog'i Jerry 2011 yil 18-noyabrda saraton kasalligidan vafot etgan. Esther'ning hayotini qancha ko'p o'rganar ekanmiz, bu tarzdagi 200-lamachiliklarga qayta va qayta duch kelaveramiz. So'rashingiz mumkin, u nima uchun o'z qarashlariga ilm-fanga zid, boshqa dunyodagi farishtalar haqidagi g'oyalarini qo'shdi ekan? Agar Esther va Jerry rostdan ham odamlarni aldab pul ishlashni niyat qilgan bo'lsa, qanday tarzda yashashni o'rgatuvchi trening kurslar ochsa bo'lmasmidi? U farishtalar bilan gaplasha olishiga da'vo qilib, o'zining muxlislarini, tomoshabinlarini kamaytirish shartmidi? Lekin men bu fikrga qo'shilmayman. Menimcha, ruhlar haqidagi tushunchalar qo'shish va farishtalar bilan gaplashish ajoyib marketing uslubi hisoblanadi. Chunki hayot haqida maslahat so'zlaridan ko'ra, Abraham farishtalari ta'limoti jarangliroq eshitiladi. Agar kimki Abraham farishtalaridan saboq olmoqchi bo'lsa, unda ilohiy farishtalar bilan muloqot qila olishiga da'vo qilayotgan kishining oldiga borishlariga to'g'ri keladi. Bu vaziyatda insoniyatning eng muhim savollariga javob bera oladigan manba faqat bir kishi bo'la oladi. Mahsulot qanchalik tanqis bo'lsa, uning qiymati shunchalik oshadi. Shunday ekan, bunday mahsulot uchun ko'nglingizga siqqanicha narx qo'yishingiz mumkin. Odamlar esa bir so'z demay sotib olaverishadi. Yangicha dunyoqarash turlarining ruhlar va ilm-fanni niqob qilib olgan g'oyalardan foydalanish faqat shu maqsad uchun ishlaydi. Shu usulni qo'llasangiz, sizning mahsulotlaringizning bozori chaqqon bo'ladi. O'ylashimcha, Abraham farishtalari degan g'oyadan foydalanish boshqa har qanday usuldan ko'ra samaraliroq marketing usulidir. Jerry Hicksning karyerasiga qaraydigan bo'lsak, uning multi bosqichdagi marketing kompaniyasi hisoblanmish Amway kompaniyasining tortishish kuchi yoki Napoleon Hillning kitoblaridagi nazariyalarga o'xshagan g'oyalarni yoyish bilan mashg'ul bo'lganligini ko'rishimiz mumkin. Chunki ular o'z mijozlaridan ajralib qolmaslik uchun ular va'da bergan narsalar real hayotda ish bermasa, mijozlarini o'zlarini ayblashga majbur qiladigan dunyoqarash shakllantirishlar kerak edi. Nima bo'lganda ham ularning hech biri Oprah'ni Rona Barron bilan o'tgan intervyudan bir necha yil o'tib, Esther'ni ham intervyuga chaqirdi. To'xtatib qolmadi. 20 yildan beri Esther Hicks va uning turmush o'rtog'i Jerry o'z g'oyalarini targ'ib qilib kelmoqda. Ammo bu intervyu ham odatdagidek Estherni Abraham farishtalari g'oyasi ostida pul ishlashda davom etishidan to'xtatib qololmadi. Secret ham Esther va Jerry'ning kitoblariga o'xshab bir ildizdan, ya'ni yangicha dunyoqarash faoliyati kelib chiqqan edi. Bu mukammal g'oya edi. U sizga bir paytning o'zida boylik, sog'liq, muhabbat, mulk-mulkchilikni va'da qilardi. Bularning barchasi ruhshunoslik, qalbshunoslik g'oyalariga asoslangan edi. Siz Secret'ni kashf etganingizdan keyin birdaniga o'zingiz istagan hayotga erisha boshlaysiz. Bu xoh qarzdorlikdan qutulish, xoh ish topish, xoh muhabbat topish bo'lsin. Rondaning kitobi unga millionlab daromad keltirdi. Shuningdek, kitobda nomi tilga olingan kishilarning karyeralari ham shiddat bilan rivojlanib bordi. Natijada ular yakka holda ajralib chiqib, qalbshunoslik bo'yicha saboq berish orqali millionlab pul ishlab topishdi. Lekin eslatib o'taman, bu kabi qarashlar umidsiz ahvolda bo'lgan kasalmandlar, kambag'allar va nochorlarga umuman qayg'urmaydigan qaloblarning mo'may daromad topish vositasidir. Ular o'z g'oyalari orqali o'jalarining ahvolini battar holatga keltirishadi. Deylik, men pochtadan menga chek yuborishlarini tasavvur qilaman. Shunda nima bo'ladi? Bir oydan so'ng hammasi o'zgara boshladi. Buning bari ajoyib. Men bugunga kelib pochtadan doim chek qabul qilib olaman, soliq ham to'layman, ammo bu chek oldida hech gap emas. Bugun uning biznesi bo'yicha jiddiy savollar paydo bo'la boshladi va undan moliyaviy jabr ko'rgan sarmoyadorlar politsiyaga adolat izlab murojaat qilishdi. Uning talabalaridan biri aksiyalar bozorini o'rganish uchun unga 30 ming dollar mablag' beradi. Jamg'armalarining ma'lum bir qismi savdo jamg'armasi qo'yilishi kerak edi. David esa ushbu jamg'armalardagi pullarning kelajakda qimmatli qog'ozlar bozoriga ishlatishini aytdi. O'sha jamg'armaga nima bo'ldi? Bilmaymiz. Bu ularning pullari edi. Ularniki emas. Keyin siz ularga har bir o'quvchidan olinadigan 5000 dollarni kelajakda aksiya bozoriga tikib foyda qilishingizni aytgansiz. O'quvchilar esa foydaning 50% olishlari ko'zgan edi, lekin ular pullarni qayta olishmadi. O'sha pullar qani? Bu pul savolning boshiga qaytamiz. Pul qayerda deyapman?
savolga aniq javob bering. Pulmi? Yaqinda bittasi mendan so'radi. Pul qayerda, deyapman. Iltimos, savolga javob bering. Pullar qani? Pul qayerda deysizmi? O'zingiz toping. Avstraliya xavfsizlik va sarmoya komissiyasining tekshiruvlaridan so'ng David Shermerning moliyaviy xizmat ko'rsatish bilan shug'ullanishi qonun bilan taqiqlab bo'lgan, lekin u hozir boshqa davlatlarda tortishish qonun bo'yicha saboq berishda davom etmoqda. Ko'pchilik o'zining ayni damdagi moliyaviy ahvoliga qarab, "Bo'lganim shu ekan" deyishadi. Aslo unday emas. Bu sizning o'tmishda qanday odam bo'lganligingiz, siz o'zingizga sarmoya kiritishdan to'xtab qolmasligingiz kerak. Har qanday yo'lda rivojlanib borishingiz lozim. Sizning pulingiz, cho'ntagingizda mavjud energiya, qog'ozdan iborat energiya xolos. Nima momo? İkita kişi nefes olmayı atıp da, yürek hem urmayı yaptı. Nefes olmayı yaptı? Ha. Polisya 5 gün devamında namayış olup orgen motivator ve şahsi rövajlanış boyunca instruktor James Arthur Ray boyunca tatbikat olup olmadı. Onun namayışıda 60'da adam 2 saat mobilinde küçük bir cahide toplengen halde oturuşadı. İçkarı korongu ve cüdahımız sığıydı. Neticede içkarıdaki 2 kişi vefat etti. O, öz hayatını yaxshilashga hareket kılmaş bo'lganida, uning hayoti nihoyasiga yetdi. O, James Arthur Ray nomli guruni topib olgandi. Men sizga yordam bera olaman, chindan ham. Ushbu kishi taniqli sekret film yordamida millionlab dollardan iborat biznesni tashkillashtirishga muvaffaq bo'lgan. Marhuma butun umri davomida yiqqan pullarini 10 ming dollarni olib Arthurning namoyishida qatnashgan edi. Qoralanuvchi James Arthur Ray Kirby Brownning o'limida aybdor deb topildi. James Arthur Ray 2 yil davomida Arizona shtati qamoqxonasida o'tirib chiqdi va 2013 yil 12 iyulda ozod qilindi. U bugungi kunda ham shaxsiy rivojlanish va tortishish qonunini targ'ib qilib keladi. Men ich-ichimdan tuzalishimga ishonardim. Men hech qachon saratonga chalinmagandek yashardim. Menga 23 noyabrda tashxis qo'yilgan bo'lsa, 3 oy ichida men mutlaqo tuzaldim. Hech qanday radiatsiya va kimoterapiyadan foydalanmadim ham. Getty Goodman tortishish qonunidan foydalanib, o'zini saratondan davolaganiga da'vo qiladi. Ma'lumotlarni tekshirsak, Getty Goodman 2014 yilda ko'krak saratonidan vafot etganiga duch kelamiz. Sekret miyamizning davolash qobiliyatlari haqida isbotlanmagan davolar qiladi. Bu davolarning ko'pchiligi mutaxassis bo'lmagan kishilar yoki o'z-o'zimni davoladim deb aytgan va keyinchalik kasallikdan vafot etgan insonlar tomonidan amalga oshiriladi. Siz o'zingiz istagan har qanday narsani o'zingizga chorlashingiz mumkin. Pul bo'lsa pul, kitob bo'lsa kitob, odamlar bo'lsa odamlarni o'zingizga jalb eta olasiz. Bob Proctor ham tortishish qonunini targ'ib etadiganlardan. U Ronda Berning filmida bir necha bor ko'ringan. Biroq ehtimol siz Bob Proctorning Vima nomli yirik kompaniyaning tashviqotchisi ekanligini bilmaysiz. Bu kompaniya universitetdagi boylik va shuhrat haqida orzu qiladigan yoshlar va o'smirlarni tuzoqqa tushirish bilan shug'ullanadi. O'z daromadingizni o'zingiz yaratasiz. 16 yoshda bo'lib, 85 yoshda bo'lib ham bir xil daromad topishingiz mumkin. Qancha pul topishingizni birovlar belgilab berishiga yo'l qo'ymang. Bu Proctor ko'plab namoyishlarda ishtirok etadi. Uning kitoblari Vima kompaniyasining yosh ishtirokchilari orasiga tarqatiladi. Darhaqiqat men ayolimni ham ushbu kompaniyaga chaqirdim. U hozir minglab dollar pul ishlaydi. Men unga Vima nomli kompaniyaga a'zo bo'lishni tavsiya qildim. Buning sababi men kompaniya egasini yaxshi bilaman. Men xalqaro miqyosda ish yuritadigan Vima kompaniyasi bilan birga ishlayapman. Bu kompaniya vaqt va pul bo'yicha erkinlikka erishish uchun eng yaxshi imkoniyat yaratib beradi. Siz kutayotgan orzularning amalga oshishiga biz, faqat biz yordam beramiz. Men unga Vima haqidagi g'oyalarni, uning ajoyib mahsulotini va undan qancha foyda ko'rishni tushuntirdim. Mening shuhratim dunyo bo'ylab keng yoyilgan. Men obro'yimga dog' yetkazadigan hech qanday ish qilmagan bo'lardim. 2015 yilda kompaniya piramida sxemasidan foydalangani uchun tugatildi. Vima tashviqotchilaridan biri bo'lgan Alex Morton keyinchalik xuddi Vimaning marketing uslubiga o'xshagan uslubga ega bo'lgan boshqa bir kompaniya haqida chiqishlar qila boshladi. Mening ismim Alex Morton va men iMarkets Life ning boshqaruvchisi bo'lib ishlayman.
Xo'sh, yana kim iMarkets Live kompaniyasining yig'ilishlarida qatnashib, nutqa chiqadi va kompaniyani targ'ib qiladi deb o'ylaysiz? Janob Proctor. Ishonamanki, har qanday fikrlovchi insonning maqsadi bu akademiyaga qo'shilishdir. Bu yerda nihoyatda katta imkoniyat mavjud. Albatta, buning Bob Proctorga og'irligi yo'q. Bu sxemalarni targ'ib qilar ekan, o'zining shaxsiy rivojlanish dasturlaridan ham pul ishlashda davom etaveradi. Sizlarning barchangiz va mening o'zim ham yaratganning eng buyuk mo'jizalaridan birimiz. Biz istaganimizga erisha olamiz. Hozirda. Tortishish kuchini tushunishning oson yo'li. Tortishish qonunidan foydalanib boy bo'lish. 17 usulda narsalarni o'zingizga jalb etish. Diqqatingizni oshiring. Men yoqtirgan uslublar quyidagilar. $399 birdaniga a'zo bo'ling yoki 3 ta qadamda $149 to'lab a'zo bo'ling. Odamlarni o'zingizga mahliyo etish, sevgilingizni topish usuli, sog'liqqa erishish sirlari. Har qanday narsani o'zingizga tortishingiz mumkin. Videoda birovlarni o'zingizga qalbingiz egasini toping. Pul yetishmovchiligi tortishish qonuni jalb etish. Ko'pchilik insonlar bu kabi reklamalarga e'tibor qilmay o'tib ketishadi. Boshqalar esa qiyin vaziyatda qolishgan bo'lsa, shu videolardan umid izlay boshlashadi. Ular barbod bo'lgan hayotini shu orqali tiklamoqchi bo'lishadi. Bu qarzlardan qutulishning, munosabatlarni qayta tiklashning, kasallikdan davolanishning yagona uslubi bo'lib ko'rinadi. Har doim xuddi kabi hodisa sodir bo'lishini tajribada kuzatishimiz mumkin. Kimlardir mo'jiza qidiradi, kimlardir esa uni sotadi. Men judayam tushkun va umidsiz holatga tushib qolganimni bilardim. Bu tajriba menga qimmatga tushdi. Bu vaqt davomida qancha pulingizdan ayrildingiz? Hammasi bo'lib taxminan 10 ming funt sterling. Bilaman, bu dahshat. Bu dahshat. Yolg'iz ona bo'lganingiz uchun bu yo'qotishingiz dahshatli bo'lgan bo'lsa kerak. Dahshatli deyish holatimga yetarli baho bermaslik bo'lardi. Ijobiy fikrlash, tasavvur qilish qobiliyati, meditatsiya, o'z-o'zini ishontirish kabilarning barchasi aslida tortishish qonuniga aloqasiz bo'lgan alohida tushuncha va vositalar ekanligini tushunish kerak. Tortishish qonuni g'oyasidan bu tushunchalarning barchasini olib tashlaydigan bo'lsak, shunda uning asl ko'rinishini yaxshiroq bilib olishingiz mumkin. Tortishish qonuni aslida ijobiylikning nosog'lom ko'rinishdagi talqini bo'lib, u haqiqiy ilm fanga zid tushunchalar. Rad etib bo'lmaydigan isbotsiz da'vo ular ham latifalardan iboratdir. Albatta, ilm-fan hanuz hamma narsani tushuntirib bera olishga qodir emas. Ong borasidagi muammo haqiqiy ilm-fan muammosi. Yangicha dunyoqarash va yangicha qalbshunoslik g'oyalariga e'tibor bilan qaraydigan bo'lsak, u ilm-fan uchun dozar bo'lgan ong muammolariga aslida uncha qiziqmasligi ma'lum bo'ladi. Bu g'oyalar shunchaki kishilarning orzularga berilishi va o'zini yaxshi qilishni ta'minlash orqali boylik, kasallik va ruhiyatga doir murakkab tushunchalarni e'tibordan chetda qoldiradi. Bu g'oyalar qalbshunoslikdan realikni inkor etish vositasi sifatida foydalanadi. Bu adolatli dunyo to'g'risidagi mantiqsiz qarashlarni keltirib chiqaradi va insonlarning ijobiy harakatlar doimiy ijobiy natijalarga olib kelishi kabi sodda bir fikrga ishontirib qo'yadi. Ular ba'zi ijobiy fikrlaydigan va harakat qiladigan odamlarning hayotidan boshqalar foydalanib qolishi mumkinligini hisobga olishmaydi. Axloqi buzuq ba'zi insonlar esa hech qanday zararlarsiz karyeralarda muvaffaqiyatga erishishlari mumkin. Bu kabi optimistik va sodda qarashlarga berilib qolish juda oson. Men buni qayerdan bilaman? Men ham bir paytlar ularning tuzog'i tushganman. Xuddi mana shu kanalda Eckhart Tolle'ning mahsulotlarini reklama qildirgan paytlarim ham bo'lgan. Tolle'ning kitoblari asosan sharq falsafasi va taozimga bog'liq bo'lsa-da, men reklama qilib berayotgan narsa yangicha dunyoqarash shakllaridan biri ekanligini o'shanda sezmaganman. Men barcha maqsadlaringiz, orzularingiz va tasavvurlaringizdan voz kechishingiz kerak degan fikrni uqtirish niyatidan yiroqman, lekin isbotsiz da'volar va soxta ilm-fandan foydalangan holda millionlab dollar pul ishlaydigan sanoat shakllari mavjudligini unutmaslik lozim. Bu kabi videolar rivojlanib borayotgan bunday katta sanoat shaklini to'xtatib qola olmasligini bilaman. Sizga yangicha dunyoqarash yoki yangi zamon qalbshunosligi g'oyalariga poyezdda ishdan uyga qaytayotganingizda yoki do'stlaringiz bilan internetda suhbatlashayotganingizda ham duch kelib qolishingiz mumkin. Bu video sizga bitta narsa berishi mumkin. Hozirni o'zida bir zumga to'xtaysiz va vaziyatingiz qanchalik abgor bo'lmasin, tanqidiy fikrlab ko'rib, biroq sizni chuv tushirishiga yo'l qo'ymaysiz. Biroq sizga orzularingizni va'da berayotgan bo'lsa va bu orada kichik-kichik haqiqatlarni qo'shib borsa,
uning boshqa yolg'onlarini ham haqiqatlariga qo'shib qabul qilishingiz kerak emas. Bu videoni ko'rgach siz ularning aldayotganligini, soxta ilm-fan, qalbshunoslik va boshqa iliq so'zlardan foydalanib, haqiqatni niqob qilib olganligini va sizni tuzoqqa tushirmoqchi ekanligini seza olasiz deb o'ylayman. Mana shu va bu mavzudagi eng oxirgi video ham shu bo'ladi. Chiqishingizdan oldin aytmoqchi bo'lgan gaplarim bor. Agar videoning oldingi qismlarini ko'rmoqchi bo'lsangiz, ularni kanalimizning boshqa videolar orasidan qidirib ko'ring. Yana bir bor qaytaraman. Maqsadim kimnidir haqorat qilish yoki yerga urish emas. Bular shunchaki yangi zamon qalbshunosligi va dunyoqarashiga bo'lgan munosabatim va tanqidiy qarashlarim. Izohlarda bu mavzuda juda ham qiziqqan bahslar bo'lib o'tishiga ishonib qolaman. Men ularning barchasini o'qib boraman. Agar bu video va shu mavzudagi oldingi videolar sizga yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosing va kanalimizga a'zo bo'lib qo'ying. Bu siz uchun tekinga tushadi, ammo bu orqali menga juda ham katta yordam berayotgan bo'lasiz. Agar kanalimizni yanada ko'proq qo'llab-quvvatlashni istasangiz, men video montaj bo'yicha qo'llanmalar tayyorlayman. Agar bular sizni qiziqtirsa, video ostida havola qoldiraman. Hamma-hammalaringizga qadrdon muxlislarimga katta rahmat aytib qolaman. Videoni oxirigacha tomosha qilsangiz, men uchun qanchalik qadrli ekanligini so'zlar bilan izohlab bera olmayman. Sizni keyingi videolarimda ham kutib qolaman. Kanalda ko'plab yangi loyihalar amalga oshirilmoqda. Kuningiz ajoyib o'tadi degan umiddaman. Va albatta, videoni oxirigacha tomosha qilganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ushbu video Nurli Media jamoasi tomonidan tayyorlangan.